Assalomu alaykum. Rossiya universitetlariga imtihonsiz kirishni istaysizmi? Biz bilan bog'laning va Rossiyada talaba bo'ling. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Tursunova Dilnoza. Bugungi videomizda biz sizga qanday qilib xorijiy tillarni tez va oson o'rganishni o'rgatamiz. Albatta, bularni daftariga yozib oling. O'ylaymizki, bu sizga yangi tillarni o'rganishda asqotadi. Birinchi sizni o'ylantiradigan savol bu: nega bu tilni o'rganishingiz kerak va bu tilni o'rganish sizga nimalarni beradi? Agarda sizni bu til qiziqtirmasa va siz buni majburlikdan o'rganayotgan bo'lsangiz, o'zingizdan katta natijani kutmang. Chunki biz qanchalik o'rganishni istamaylik, buni astoydil xohlamasak, harakatlar nolga teng bo'ladi. Demak, birinchi qiladigan ishimiz bu tilni o'rganishdan maqsadimizni aniq qilib olish. Bu sizni dunyoqarashingizni oshirish uchun yoki ishingiz uchun muhim. Balki sayohat qilishda yordam beradi. Shu kabi turli maqsadlardan anig'ini belgilab oling. Shunda tilni o'rganish ancha osonlashadi. Ikkinchi qoida: stereotiplarni unuting. Bu nima degani? Stereotiplar qadimdan yoki ancha vaqtdan beri miyamizda shakllanib kelgan noto'g'ri tushunchalardir. Ya'ni miyamizdagi miflardan qutulamiz. Misol uchun, tilni o'rganish uchun noyob talant, qobiliyat kerak bo'ladi degan ahmoqona fikrlardan o'zimizni xalos etamiz. Til o'rganish uchun eng asosiy kerak bo'ladigan jihatlar bu sizning harakatingiz, qiziqishingiz va doimiy sizni ruhlantirib turuvchi ulkan xohishingiz. Demak, ikkinchi qiladigan ishingiz bu o'zingizni men qila olmayman. Qo'limdan hech narsa kelmaydi. Men buni uddalay olmayman degan fikrlardan mutlaqo yiroq bo'lish. Siz buni albatta uddalaysiz. 3-chi qoida: o'rganayotgan tilimizga doimiy, muntazam ravishda vaqt ajratish. Bu vaqtning aynan qo'yilgan limiti yo'q. Bu yarim soat, 1 soat, 2 soat bo'lishi mumkin. Men band insonman, vaqti hech narsaga yo'q degan bahonalardan qutulamiz. Rostdan istasak, vaqt topiladi. Bu vaqt ertalab yoki uxlashdan oldin avtobusda yoki metroda bo'lishi mumkin. Kamida 20-30 daqiqa vaqt barchada topiladi. Demak, vaqtdan unumli foydalanib, o'rganayotgan tilimizni yanada boyitamiz. 4-chi qoida: atrofingizni shu til bilan o'rang. Agarda bu tilda gapiruvchilar bilan gaplasha olmasangiz, men atrofimda bu tilda suhbatlashuvchi insonlar yo'q degan dangasa bahonadan qochamiz. Atrofingizni o'rab turgan barcha predmetlarni o'rganayotgan xorijiy tilingizda varaqchalarda yozib chiqing. Shu tilda filmlar ko'ring, musiqalar eshiting, yangiliklar o'qing. Internetda shu til egalari bilan tanishing va suhbatlashing. Shu tilda fikrlay boshlang. Shunda siz tilni ancha oson o'zlashtirasiz. 5-chi qoida: imkoniyatingizdan kelib chiqib, bu tilni to'liq yoki o'zingiz uchun yetarli deb bilgan darajada aniq vaqtni belgilang. Misol uchun, 6 oyda men rus tilida bemalol gaplasha oladigan bo'laman. Yoki 1 yilda deb aniq vaqt ko'rsatkichini belgilang. Bizning miyamiz aniqlikni yoqtiradi. Muddatni belgilab olsangiz, shu asosda tizimli ravishda o'rgana boshlaysiz. Tilni mustaqil ravishda tizimli o'rgana olmasangiz, albatta o'qituvchi bilan dars oling yoki tizimlashtirilgan audio-video kurslarda o'rgan. Bu o'zingizga ham qay darajada o'rganayotganingizga yordam beradi va kuch bag'ishlaydi. O'ylaymizki, bu 5 qoida sizga tilni tez, oson va samarali o'rganishga yordam beradi. Sizni yangi xorijiy tillarni o'rganishga ruhlantiradi deb o'ylaymiz. Video sizga manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Albatta, uni do'stlaringiz bilan ulashing. Hali kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, darhol a'zo bo'ling va yangiliklarimizdan doimo xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.